Kecha olib qo'ygan Leapmotor mashinamiz tayyor bo'ldi. Bu mashinamizga ozgincha qilingan ishlar: круговой тонировка bo'ldi. Ikkita grilla, kapot, стойка, бронеплёнка bo'ldi. Hop, бронеплёнка mizni 210 mikro. Hop, yana salon laminasi tortib berganmiz. Xudo xohlasa, 2 yil garantiyasi bor. Bu mashinamizni полный yozuvlarini yechib, bir qator yozuvlar yechilgan joylarni полировка qilib, egasiga topshiramiz. Xudo xohlasa, Li bilan bir xil bo'lib qoldi. Hop, bu Spark mashinamiz химчистка qilib berganmiz. Химчистка zo'r bo'lganini просто mashinani hididan bilsa bo'ladi. Juda zo'r chiqdi bu mashinamiz. Hop, 600 ming so'mga qanaqa химчистка bo'ladi? Akalar, 600 ming so'mga деталь химчистка bo'ladi. Diska balon chiqarib yuvish, сиденья larni chiqarib yuvish, ошибка tom, потолок hamda motoridan kirib, глушитель idan chiqatiladi. Ish sifatiga bitta baho berib qo'yasizlar, akalar. Hop, bu aksiyamiz 600 ming so'mlik aksiyamiz. Oyda oxirigacha amal qilinadi. YouTube kanalimizga ham qo'yyapmiz. Xizmatlar bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.